Dadısızlıqdan eğer həsrət bolmaydı insonga. Atamga nima deb yig'lay, onamga nima deb yig'lay. Yetimlik yomon ishgan, berib cho'llarda qon yig'lay. Dadaning yaxshi yomoni bolmaydi. Eng yomon bo'lgani dadisiz qolmoqdir. Dadamni ko'p so'zladi deymi? O'zi ko'rgan riyozatni seni ko'rmisin deydi. Dunyosiz qolganingdan, yoru do'stsiz qolganingdan afsuslanma. Dadısızlıqdan eğir həsrət bolmaydı insonga. Bir kunlar keladi, sen qadrlamagan dadangni tuproq so'yib qoladi. Katta odam bo'lasan. Dadisi kim ekan deb so'rashadi. Bo'g'zingga kaplashgan ochiqni yutolmay qiynalasan. Marik qilasan, to'rida o'tiradigan dadang bo'lmaydi. Bo'sh qolgan dadamning o'rniga qarab, dadam bo'lgan bo'lsa ha deysan, içinde bir o't kuyadi. Bu hayat seni o'ylamagan ravishda o'ylamagan odamlarga xor qiladi. Yo'lak bo'g'dak dadisi bormikan deb so'rashadi. Ilgari dadam bor edi deysan-da, levingni tishlab kayninga yodasan. Shunga aziz qarindishim, dadangni qadrlab. Og'riq bo'lsa ham, namrat bo'lsa ham, cho'ng kichik tahorati o'rnida bo'lsa ham, onun beşiğini salap turmağının özü katta dünyadır. Yadında bolsun, dadı qadirlenmeyen ailede persent köklemeyi.